Akalar, sizlar uchun mana shu yana bitta yaxshi variant. Oltita to'xlimiz bor ekan, ikkita panjimiz bor. Dummalarni qaranglar, ko'z tegmasin, mashalloh. Hammasi bo'g'oz, sog'ligi yebish haqida bemalol gaplashganmiz. Suhrob chorvachi YouTube kanaliga o'tib bemalol kuzatsalaring bo'ladi. Endi bularning narx-navosi, hammasi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Sog'ligi, yeb ichishi, narx-navosini akalar kuzatib turinglar, aytamiz. Endi aka, buni narxi 5,5 milliondan deb kelishdik. Yana ham savdosi bor, xudo xolasa. Kelishtirib beramiz. Bemalol kelishtirib beriladi. Hammasini kelishtirib beramiz. Hammasini bir joyga olgan kelishiladi. Akalar, hammasini bir joyga olgan kelishiladi, доставка lari bilan bor. Xudo xolasa bemalol telefon qilib baraka qilsalaring bo'ladi. Nomerlarini video tagiga qo'yib qo'yamiz. Endi aka, bularning hammasi bir ena ekan, a? Bir qo'rani. Bir qo'rani kelgan. Akalar, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Sirg'alar hammasi bir xil bo'lib turibdi. Kim olsa, xudo xolasa baraka topadigan, Baraka topadi. Xudo xolasa baraka topadigan qo'ylardan inshaalloh. Endi bo'g'ozligi hammasi bo'g'oz. Bo'g'oz, ha. Akalar, ichiga 1 metrlik katta qo'chqor yuribdi bularning ichiga. Hozirgacha akamiz shubha bo'lib qolmasin deb qo'chqorlarni ayirganlari yo'q. Bemalol olaman degan akalarimiz uchun yaxshi variant. Yana ham narx-navosi bilan aka bilan kelishib olsalaring bo'ladi.